egasidan bu Lacetti avtomashinamiz ham. Hurmatli do'stlar, variantga ko'p so'raganlar bor edi. Vodiy media kanali muxlislari, inomarka so'raganlarning iltimoslariga binoan Matiz so'ragan obunachilarimiz iltimoslariga binoan Matiz avtomashinasi 5000 ozgincha kam bor, 4.5 ga bermayapsiz. Variant qilib berasizmi yo naqdga? Siz egasiz, avtomashina egasiz, olib sotaramasiz. 2016 40000 yurgan kraska toza, metani bor. Isuzu so'raganlar uchun g'ish tashiydigan ekan, xolisi shag'al tashiysiz. Dokument o'zingizning nomingizdami, qanaqa? O'zingizda. 45 million kami bor. Xo'p, 7000 kami bor, qachonki bermadingiz? Hurmatli do'stlar, mana yana sizlar uchun Nexia 2 mo'ljalga yaqin qilib aytaylik-da, tezda sotaylik. Demak, mo'ljalga yaqinroq qilib aytamiz-da, tezroq sotamiz. Nech pul? Endi navbat Damas so'raganlar uchun Damas avtomashinasini sotib olish navbati ham yetib keldi. 1700 kami bor ekan, 2000 puli borga 6 oygacha variantga Nexia 1 sizlar uchun muntazir. Damas 1 so'raganlar uchun 2000 dedik-a yilini. Vodiy media kanal muxlislari Nexia 1. O'zingizning nomida variant qilib beraverasiz. 5000, 6000 puli borga 1 yilgacha qilib berishingiz mumkin. Sentra so'raganlarning iltimoslariga binoan 7.5 dan ozgincha kami bor. Assalomu alaykum qadrdonlar. Alloh taolo bugungi kuningizni tinchlik, ofiyatda, yaxshi kayfiyatda, savobli amallar bilan to'la bo'lib o'tishini tilakdoshmiz. Bugun 2019-yilning 15-oktyabr sanasi haftani, seshanba kuni sizlarga Chust mashina bozoridan sizlar so'ragan avtomashinalarni e'tiboringizga havola etamiz. Hurmatli do'stlar, videoligimizni yoqsa albatta like bosishni unutmang. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya hamda qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Demak, Vodiy media kanal doimo sizlar uchun ishlaydi. Biz bilan birga bo'ling. Biz boshladik. Rossiya Federatsiyasida yurgan hamyurtlarimiz diqqatiga UZ Avtonomer 1 kompaniyasi sizlarga o'z xizmatlarini taklif etadi. Xizmatlarimiz Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishi bo'yicha amalga oshiriladi. Xizmatlar arzon, ishonchli va qulay. Ma'lumotni Vodiy media kanalda olganingizni aytsangiz, sizlarga 10% chegirmasi ham mavjud. Demak, 2011-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinamizni kraskalari qayerdagacha? 10 tomonida, Krelo'ni o'zida. Egasidan bu Lacetti avtomashinamiz ham, xudo xohlasa, demak, motorda rasxoti? Yo'q. Pozitsiyaga o'xshayapti. Yo birmi? 2. 2, pozitsiya, motorda rasxoti yo'q, qilingan yo'qmi? Motor yo'q. Qilinmagan. Og'arimni boshiga hali qaragan. Xullas, umuman mashinaga motor emas, mashinaga umuman chiqim qilmadingiz. Chiqimi yo'q ham. Xo'p bo'ladi. 2000. Shu o'ng tomon Krelo'ni o'zida dedik. Demak, mana shu balonlarning holatlarini ko'ringlar. Hadoy qanaqaki? Zakonni hamma. Hadoylari zakonni bo'ldi. Xo'p, demak, paysiki dedik. Mana bu yoqlarni ko'ringlar. Chixol a'lo darajada, yaxshi. Polik bor. Mashinamiz qancha yurdaki? 200.000. Roporasi 200.000. Xo'p. Mana do'stlar. Ana 7.5. Mana do'stlar. Dokument qanaqa, generalmi? Yo'q, bizga tip. Ha, general. Generalni. Bo'ldi, xo'p. Mana metani. Ana zapaska balon. Tankret kulichgacha bor. Yopamiz, xo'p. Aka, mayli. Keling. Betga chiqishdan maqsad sotish. Ba'zilar qimmat aytayapti, xaridorlarga ketyapti. Shunga javob berolmayman. Aka, xaridorlar ketyapti. Mo'ljalga yaqin qilib aytaylik-da, tez sotaylik. Bo'ladigan 7.5 cha o'tib beraman shu. O'tib berasiz. Bo'ldi, variant qilib berasizmi? 1000 dollar narx berib yetmagan. Uzoqqa emas, 1000 dollar narx berib yetmaganga ozgincha fursatga berilaveradi. Bo'ldi, murojaat uchun telefonlar 91 91 kodi bilan 182 182 49 49 49. Qayerdansiz? To'raqo'rg'on. To'raqo'rg'on Oqtosh qishlog'idan. Ana bitta. Qadrli do'stlar, Lacetti so'raganlarning iltimoslariga binoan, ana shu qora futbolka deyaki, monolog ayting deb ketyapti. Ikkinchi odam mana shu yonimga kelib monolog ayting deganlardan. Xudo xohlasa aytamiz, videoroliklar Mobile'da. 2009-yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pozitsiyadagi Lacetti avtomashinamizni tog'a kraskalar qaytdan qaytgacha. Kraskasi toza. Xo'p bo'ladi. Mana sizlar uchun Lacetti. Balon holatini ko'rsatib qo'yamiz, balonlari yaxshi. Hadoylar qanaqa tog'a? Hadoy qilingan. Motor drasxotchi. Rasxot yo'q. Rasxot yo'q.
to'plamtozdi. Ha, xullas, qisqa qilib aytganda avtomashinada umuman rasxod yo'q, deng. Delkor, gidravlika, ABS tormoz, u ichkarida turibdi. Metani bor ekan, temir metami chiqib turibdi. Temir metan, xo'p bo'ladi. Konditsioner ishlayapti. Bo'ldi, yopamiz. Demak, mana sizlar uchun Lacetti. Avtomat korobka Lacetti so'raganlar bor edi. Mana syomka qilmoqdamiz, xudo xohlasa. Chust mashina bozorida. Lyuk. Chexol yo'q ekan. Salafan turibdi bu yoqda. Mana o'ziniki, polik tashlanmagan. Qancha yurt og'a bu? 174 000. Uncha ko'p yurmagan ekan holatga qaraganda. Demak, avtomat korobka. Mana do'stlar. Yuqorini ham qo'yaman. Bo'ldi. Orqasini ochamiz. Tog'a, dokument qanaqa bu mashinada? Dokument o'zimning nomim. O'z nomingizda? Xo'p bo'ladi. Mana do'stlar. Kraskan toza dedingmi? Kraska toza. Ana egasidan so'raganlar uchun egasidan chiqaryapmiz ko'proq. Zapas kavalonni ko'rdingiz? Ana. Endi tog'a mo'jalga yaqinroq aytsak bo'ldi. Tezda sotamiz xudo xolasa. Nech pul? 9000 deyapti. Ha, kami bor. Kami bor. 9000 kami bor. Tog'a, misol uchun, siz egasiz, avtomashinaga egasiz, olib sotaramasiz. Oladigan xaridorda, misol uchun, o'sha siz sotadigan narxga 1000 dollar nari berib pul yetmasa, bir oy nari berib berishingiz mumkinmi? Ishonchli, mana ko'rib turibsiz. Ha, telefon qilsin, ha? Yaxshi insonlar bo'lsa beraverasiz. Bo'ldi. Murojaat uchun telefonlarimiz 94 kodi bilan 300 62 54. Tog'a qayerdansiz? Olmosdan. Ha, ismingiz nima? Mirza Abdulla. Mirza Abdulla tog'amiz Olmos tumanidan, ha? Olmos qishlog'idan. Qishlog'idan. Qishloqmi? Sog' bo'ling. Ha, hurmatli obunachilar, Cobalt so'raganlar uchun yana bitta Cobalt avtomashina ko'proq chiqarishga harakat qilmoqdaman. Imkon boricha ko'proq. Ha, 2013-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinamizning kraskasi bir 25% atrofida bor ekan, mana shu yerda. Ha, albatta. Xullas bir 25%cha bor dedi. Strashnik katta udar yemagan dedilar. Demak, mana pozitsiya bir ekan bu. Metan bor. Everon akkumulyator 2013-dek. Demak, motorni rasxod qanaqa aka? Rasxod yo'q. Xo'p bo'ladi. Yopamiz. Va ab yo'ldan ko'rsatamiz. U radarlargacha qo'yib qo'yibsiz aka. Zo'r. Mashinaning xadovoylari qanaqa? Xadovoy yaxshi. Xadovoylar yaxshi. Xo'p. Pulti bor. Mejigan? Mejigan. Xo'p. Demak, mana pozitsiya 1 dedik. Chexolni ko'ring, chexol 315 ming yurgan ekan. Chexollar holati yaxshi, salonlar yaxshi, apolik tashlangan. 315 ming dedik. Mana audio sistema. Antiradar. Oh. Shu bo'lmaydigan bo'lsa, agar sal tez yurib qo'ysiz, xato bo'lyapti. E, nimaniki u? Ochiq. Bajiga qitdan ochildi. Bo'ldi. Demak, bu kichiroq ekan-ku, 80 talik. 80 talik. Ana zapasga balon bo'ldi. Demak, yopamizda shunaqa joylari bor ekan-da, bir ikkita. Xo'p. Demak, mo'jalga yaqinroq aytamiz-da, tezroq sotamiz. Nech pul? 7000 kam bor. Xo'p, 7000 kam bor, qachonki bermadingiz? Bozor ekan. Aha. 200 qilib qo'yamiz. Ha. Variant qilib berasizmi, tog'a? Yo'q. Yo'q, 1000 dollar nari ber yetmasa, bir oy nari berga, ha? Uzoq ko'p emas, 7000 kami bor. Ana u yoqqa kelishiladi variant. Keyinda uzoqqa emas, ko'p muddatga emas, katta summaga emas. Telefon nomeringizni aytib bersangiz bo'ldi aka. 97 kodi bilan. 254 56. Sog' bo'ling. Siz o'zini turg'izib olaydi. Agar akam o'zi chiqaman desa mayli, bo'laveradi. Demak, 2014-yilda ishlab chiqarilgan GCV rangdagi Cobalt avtomashinasining ma'lumotlarini yetkazish fursati yetib keldi. Chiroyli qilib ko'rsatamiz. 2014, aka, bu kraskalari qayerdan qaytgacha? Yo'q, kraskasi hech qayerda toza. Toza, toza mashina. Xo'p bo'ladi. Demak, mana metanni qo'yib qo'yibdi akam.
Abiyaz. İ, payısı bir mi bu, aki? Payısı bir aki. Hop, akkumulatorla bana haletlerini koruyla, uzayız korup guaha bolin. Motorda rasxod bo'lmasi kerak. Yurgani 172 ming shunaqa ko'rsatdi. 142 ming. Xo'p. Kraska toza Cobalt, SV rang. Pulti bor ekan aka. Pulti bor ekan, pult. Mechikal pulti bor ekan. Xo'p. Avtomashinaning yurgani 142 ming. Chexol mana. Polik. Mana. Demak, orqasini. Aka, orqani ochib yuboring. Mashinani orqasini ochib yuboring. Zadnik kamerasi ishlayaptimi aka? Zadnik kameralargacha bor ekan, ishlayapti ekan. 2014 142 ming kraska toza pozitsiya 1 sizlar uchun. Kobalt avtomashina ana. Temir metan ekan. Balonlar yangi qo'yilgan. Yaxshi, balonni ko'rsatib o'tdim boyagina. Ana, endi aka, dokument qanaqa? Eshini yopib qo'yasiz. Mo'jalga yaqinroq aytamiz, tez sotib beramiz shunda aka. Qimmat aytsak sota olmaymiz. Hech pul. Aytaverasiz. 2.5 ming. Jichi o'tib ham beraverasiz. 1-2 yuz so'm. Ha? 7.5 dan ozgincha kami bor. Aytdik yillarni, ma'lumotlarni. Egasidan bu Cobalt ham sizlar uchun dehqonlardan bo'lsin deganlar uchun xudo xohlasa bugun ko'proq egasidan avtomashinalarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Aka, telefon nomeringizni aytib bersangiz bo'ldi. 93 kodi bilan 249 0015. Variant qilib berasizmi aka? Faqat narx. Bo'ldi, sog' bo'ling. Hurmatli do'stlar, Cobalt so'raganlar bor edi. Yap yangi 2019-yilda ishlab chiqarilgan, pozitsiyasi 2. Cobalt avtomashinasini ko'rsatamiz, ma'lumotlarini yetkiziramiz. Hozir sizlarga chiroyli qilib syomka qilgan holatda qo'ldan kelgancha albatta. Xo'p. Demak, metan bor, konditsioner bor, pozitsiya 2, ABS bor albatta, enerji akkumulyator. Mashinamiz qancha yurdi aka? 16 ming yurdi. Xolos, mana yopib qo'ydik. Mana shu tomondan ham olib qo'yib. Mana do'stlar, 2019 Cobalt. Yurgani 16 dedik, pozitsiyani 2 dedik. Sizlarni ko'rsatib qo'yamiz. Ana. Demak, chexol bor. Chexol gazon polik. 16 ming yurganini aytdik. Ikki airbag. Holatlarni ko'ring. Avtomashina holat a'lo darajada. Yangi mashina har qalay. Aka, mana shu orqasini ochib berasizmi? Mana do'stlar. Aka, dokument qanaqa mashinamizmi? 96. Zapaska baloni ham bordir-a. Ana, zo'r chotki. Xo'p, dokument o'zingiz nomingizda. Endi aka, mo'jalga yaqinroq qilib aytamiz, xaridor bor. Tezroq sotamiz shunda. Nech pul? 11 ming. Ha, kamini qilib berasiz. Variant bo'ladimi yo'qmi aka? Faqat naqdga. Sizlar olib sotaramasizlar, o'zingizlarda avtomashinalar. Bo'ldi. 11 ming kami bor. Ikkinchi pozitsiyadagi 2019 16 ming yurgan top toza Cobalt sizlar uchun. Egasidan. Telefon nomeringizni aytib bersangiz bo'ldi aka. 91. 91 kodi bilan 340 344 42 61. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Hurmatli do'stlar, variantga Cobalt so'raganlar bor edi. Cobalt avtomashinasini mana stanka tashqaridan ko'rsatyapti sizlarga, bozorda ichkarisida emas, tashqariga chiqqan holatda. Avtomashinamiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi orqa krilloda, chap tomonda. Qolgan joy toza. Toza qolgan joyda ishlaydi. Ana. Xo'p bo'ladi. Demak, pozitsiya 3 dedingiz. Konditsioner bor, 2014 dedik, metan temir albatta.
ABS tormoz bor, Delcor akkumulyator. Konditsioner ishlaydi, motorda rasxot qanaqa? Rasxot yo'q. Qilinmagan, ochilmagan. Bo'ldi. Mana yopgan holatda uzoqroqdan ko'rsatamiz. Sizlar uchun. Bu ham egasidan. Ha, bu akani hozir menga mashinani ko'rsatayotgan akani akasining nomida ekan. Avtomashina o'zida generalni bor ekan. Demak, yurgani 191 000, pozitsiyani 3 dedik. Chexollar mana to'qilgan. Gazon polik. Xullas, mundoq yaxshilab qarasangiz, avtomashinada chiqim ko'rmaysiz. Olasiz, nomingizga o'tkazasiz, xohlasangiz generalni qo'yasiz va maza qilib avtomashinani minib yuraverasiz. Aka orqasini ochib berasiz. Yop qo'yamiz-da avtomashinani. Mana. Demak, metandan boshlaymiz, ko'rsatishdi. Metan bo'ldi, yopamiz. Zapas balon. Bo'ldi. Dokument akamning nomida, o'zim generalni berishim mumkin dedingiz-a? Xullas, muammo yo'q. Endi qimmat aytmaymiz, yo'lda qilib aytib tezroq sotamiz. Ba'zida qimmat aytib o'ryapti-da, sotib bera olmayapmiz. Yo'lda qilib aytamiz. Oxir bahoni aytasizmi? Variantga shu 4000 5000 ming pulbarga. Ha, qanchagacha? 5 oyga beramiz. 6 oygacha berishingiz mumkin. 5 oyga beramiz. Xo'p, 5 oygacha 4000 5000 puli borga Cobalt. Keyin qancha u obshiy summa o'zi? Obshiy summa 8.5 bo'lsa, obshiyga qarab ketsa beradi. Ha, naqdga 8000 kam bor. Kam bor. Naqdga 8000 kam bor. Agar mobodo variant bo'ladigan bo'lsa, 4 oy 5 oygacha 4000 puli borga berishingiz berishi mumkin ekan. Unda 8.5 bo'lar ekan. Bo'ldi. Telefon nomeringizni aytib bering, bo'ldi. 97 kodi bilan. 572 73 Qayerdasiz? Chustan ismingiz? Sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, Gentra so'raganlarning iltimoslariga binoan 2015-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiyadagi Gentra avtomashinani ma'lumotlarni yetkazamiz. Kraskasi qaytdan qaytgacha qani egas? Kraskasi toza yo'q. Toza. Demak, mana 25 ni ko'rsatyapti-da, aka. Nima? Shu yerda bitadimi? O'z nomingizda? General. General. Berish huquqi bormi? Ha, bo'ldi, xo'p. Demak, xo'p. Konditsioneri bor. Pozitsiya 2 dedik. ABS tormoz albatta bo'ladi 2015. Motorda rasxoti bo'lmasa kerak. Qancha yurdi mashinamiz? 52000. Xo'p, gidravlika, vatslar, akkumulyator. Motorda rasxoti yo'q dedi. Konditsioner ishlayapti? Ishlayapti. Nima bu? Metanmi, nima? Metan? Metan? Temirmi ish qilib? Temir. 2015 ga temir qo'yilgan bo'lishi kerak. Demak, mana chiroyliroq qilib syomka qilishga harakat qilmoqdamiz, do'stlar. Mana ularning holati. Mana. Yomon emas. 100 52000 o'zi, 100 emas. Faqat 52000. Xo'p. Mana chexollarni ko'ringlar, chexollar yaxshi holdan, chiroyli. Chotki, gazon polik. Richak. Mana pioner magnitofon. Holatni mana shu yerda ko'rsatamiz. Mana. Demak, orqalari yaxshi avtomashina, yomon emas. Gentra so'raganlar uchun. Mana. Ustalik. Zapas kabalonni ham ko'rsatib qo'yaman. Bo'ldi. Mana. Demak, aka boyaga aytgan gapi. Bu avtomashinani bundan bir necha hafta avval ko'rsatgandik. O'shanda ozgincha narxini balatroq aytgandik. Men bunchaga bermayman deb aytganda, ana shu video registratorlar, xullas navarot qilingan mashina bo'ldi. Demak, eng oxirgi baho boya aytib qo'ydim, men aytaman mana sizlarga. Bo'lari 10000. Variant qilib bermayman degan sizni. Bo'ldi, xo'p. Demak, telefon nomeringizni aytib bersangiz bo'ldi. 94 kodi bilan.
380 0209. İsminiz nima edi aka? Nazirjon aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Vodiy media kanali muxlislari, yana marka so'raganlarning iltimoslariga binoan Hyundai ekan bu avtomashinamiz nomi. Hozir sizlarga ma'lumotlarni yetkazamiz. To'g'ri, yili necha dedingiz? 2007. 2007-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai. Endi bu kraska tashqarilab, polni nima? Nima? Matviy kraska. Ha, siz endi buni motor obyomini qanaqaligini bilmaysiz? Rasxod qanaqa? Rasxod qilyapsizmi yo'q? Ot kuchi 143 degan. Lekin nimasi? Rasxod unchalik yetib ketmaydi uncha. Benzin 100 soga qancha yeyapti dedingiz? 10 ta oshiroq yeyapti. 10 ta oshiroq. Ha, bo'ldi. Bular endi bunaqasi kuchli bo'ladi. Konteyner ishlayaptimi? Konteyner yo'q. Metan-petan qo'yilmagan-a bunga? Bo'ldi, xo'p, yopishingiz mumkin. Mana shu tomondan akalarimiz yonda o'tib olib ko'rsatamiz. Mana sizlarga Inamarka. Bu yerda oftob to'sib qo'ydi. Chust mashina bozorida. Hadoylari qanaqa ekan tog'obini? Hadoylari nima? Endi hadoylarni ozgina ishlash kerak edi, hadoylar. Balolar normal. Balolar nima boshqa? Hadoyga ozgincha rasxoti bormi? Ha, bor. Bo'ldi, mana pulti bor ekan. Pulti yo'q. Pulti ham pulti yo'q. Uyoni bo'chyapti-ku bu. İşləsə bolatdı indi qoysa bolatdı. Bo'ldi, xo'p, mana salonlar holatlarini ko'ringlar. Polik bor ekan. Tashlangan. Yurgani 272 000 yuribdi. Audio sistema holatlarini ko'ringlar. Necha ot kuchiga ega dedingiz? 143. Yuqorida lyuk bor ekan. Ochiladimi bu? Lyuk bor. Mana orqalar holatlarini ko'ringlar. Bo'ldi, yoping tog'a. Orqasini ochaymi? Ha, mana shuni ochib ko'rsatdik. Zadnik kamerasi ishlayapti tog'a? Yo'q, ishlamaydi. Ishlamaydi. Zapaska baloni. Tog'a, buni agar mobododa agar motorlarda rasxod chiqib qolsa, ha deng. Bitta o'zimiz ustalar tuzataladimi yo chet elda? Zapchaslar qani akalar? Ustalar qilsa kerak, bilmayman. To'g'ri, Toshkentda dedi, biz motokotalarni qilamiz, karobkasini qildik. Bir ikkisi yo'q edi, bir karobkani qildik. Akalar, 1 minut o'tib turasizlar, ha? Iltimos. Aka. Qani qimmat aytmay yo'lni qilib aytamiz. Hali ba'zida 1000, 2000 qo'shib yuboradi-da. O'shanaqa qilmasa yaqinroq qilib aytaylik, tezroq sotaylik. Necha pul? Endi kelishgan, kelishilyapti-da. Narxini unchalik. Qancha? Aytmasiz. 10 ming aytamiz, kelishib beraveramiz-da. Kelishtirib beraveramiz. Bo'ldi. 10 ming kami bor Inamarka so'raganlar uchun Inamarka Hyundai telefon nomeringiz. I dokument qanaqa buni? Dokument mana. Shu yerda bitadi. Ha, shu yerda o'g'li. Bo'ldi, bo'ldi. Rossiyada shu. O'z nomingizda. Yo'q, o'g'li nomida o'tkazar ekan-ku elektronik. Bo'ldi, tushundim. Demak, 10 ming kami bor, variant ham qilib berasiz. Variant qilib beraman. Variant qilib berasiz. Bolalar Rossiyadan kelguncha kelib qolsin egasi, darab sotib beraman. Bo'ldi, xo'p. Demak, dokument o'zingiz o'g'lingizning nomida variant qilib beraverasiz. 5 ming, 6 ming puli borga 1 yilgacha qilib berishingiz mumkinmi? 6 oygacha deylik. Ja, uzoq qilib yormaylik. Yo'q, men naqdiga, yo bo'lmasa barterga ham bera olaman. Qanaqa mashinaga? Bitta yaxshiroq, masalan, Nexia'ni yaxshiroqmi, yo bo'lmasa unda Nexia. Bo'ldi, gaplashinglar. Telefon qilaversin xaridori. 94 lik. Murojaat uchun telefonlar 94 kodi bilan. 174. 174. 85-72. 85-72. İsminiz nima tog'a? Nur Muhammad. Qayerdansiz? Farda tursin. Sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Sabr ayani farda tursin. Rahmat, sog' bo'ling. Qadirdon do'stlar, yangi Spark so'raganlarning iltimoslariga binoan mana yap yangi 2019-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Pozitsiya 2. Kraska tozami tog'a? 15 km/s. Xo'p. Konditsioner, gidravlika, ABS tormoz, enerji akkumulyator. 2019. Demak, mashinamiz qancha yurdi tog'a? 7000 km. Xo'p bo'ladi. Mana, demak, anaqa bo'lardi. Ko'ring. Yurganini 7000 dedik, pozitsiya 2. Mana. Demak, chixol to'qilgan, polik tashlangan, yurgani 7000 dedik. Ikki aerobak va biz ichkarilarini juda ham chiroyli bejirim ishlangan. Avtomashinada chiqim yo'q.
olasiz. Tog'a dokument qanaqa o'z nomingizdan? Dokument generalni. Generalni. Zapaska baloni bormi chiqib? Yangi. Zapaska balon yap yangi yana. Kuluch atverkalargacha bor ekan. Dokument generalni davenis deyilyapti. 2019 7000 yurgan Spark. Sizlar uchun muntazir. Demak, mo'jalga yaqinroq qilib aytamiz, tezroq sotamiz. Nech pul? 7.5 kami bor. Variant qilib berasizmi yo'qmi, tog'a? Bo'ldi, xo'p. 7.5 kam bor, variant qilib bermas ekan, naqd pulga ekan. Telefon nomeringizni aytsangiz bo'ldi. 90lik kodi bilan 3-5 9155. Sog' bo'ling, tog'a, bozorni bersin. Rahmat. Matiz so'ragan obunachilarimiz iltimoslariga binoan Matiz avtomashinasi yili nechi? 11. 2011 yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamiz kraskasi qaytdan qaytgacha. Chiziqlar pastda bor. 25% bor. 25%. Mashina tog'dan dumalab ketmagan yoki KAMAZdan kirib ketmagan? Xo'p bo'ladi. Demak, balonni holatini ko'ring. Yaxshi, a'lo darajada. Hadoylari qanaqa ekan? Zo'r yaxshi. Hadoyi zo'r. Xo'p, demak, ustali motor. Prostoy ekan. Akkumulyatorni holatini ko'ring. Motorni rasxod aka? Umuman yo'q. Yopamiz. Metani bor ekan-a? Mana do'stlar, Matiz so'raganlar uchun Matiz. Bu balonni ham ko'rsatib qo'yamiz. Holat to'rala balonlari ham yangi ekan. Demak, mana prostoy dedik, urushnoy. Chexol taqilmagan, polik bor. Yurganini ko'rsatamiz, 185 ming. Audi sistema holati mashina yomon emas. Ana. Aka, orqani ochib yuboring endi. Mashinaning orqasi. Vodiy media. 11. Ha, 65 tali metani zapasi? Zapaskasi bor. Bor. Bo'ldi, yopdik. Keling aka endi. Mo'jalga yaqin qilib aytaylikda, tezda sotaylik. 4000 ga oxirini beramiz. Ichi tushiram berasiz. Yo'q, ozgina 1-2 so'm, 100 dollar. Ha, bo'ldi. 4000 dan 1-2 so'm kami bor ekan ozgincha. Bo'ldi. Variant qilib berasizmi yo'q? Faqat naqdga sotamiz. Ha, hech kim variantga bermaydi, olib qoldi. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 94 502 58. 94 kodi bilan 502 2 58. Ismingiz? Dost. Doston aka, sog' bo'ling. Qadrli do'stlar, yana bitta Matiz avtomashinamiz 2011 yilda ishlab chiqarilgan. Demak, aka, bu mashinamiz kraskalari qanaqa? Toza. Xo'p, kraska toza bo'lsa 2011 dedik. Va motorni holatini ko'rasiz. Prosto ekan. 3tali motor, ekonom. Metan bor, Atlanta akkumulyator, motorni rasxoti yo'q deyildi, qilinmagan ekan. Demak, bu yoqni ko'rsatamiz. Mashinaning holati. Dokument qanaqa aka? Dokument qanaqa? Balonni holati yaxshi, hadoyi? Rasxoti yo'q. Pulti bor ekan-a? Pulti bor. Xullas, qisqa qilib aytganda avtomashinani rasxoti yo'q ekan. Mana chexollar a'lo darajada, chotki, polik, lelonin polik. Mana va yurgani 122 ming. Mana audio sistemagacha. Mana aka, orqani ochib olamiz. Mana Matiz. Matiz so'raganlarning iltimoslariga binoan 65 tali va zapaska balon bor ekan. Mana shuni ko'rmadingiz, lekin bor. Yaxshi, holati yaxshi ekan. Demak, mo'jalga yaqinroq qilib aytamiz, sotdamiz. Nech pul? 4.5 ming kami bor. Qanchaga bermadik aka? 4000 ga bermadik. Variant qilib beramiz. Beramiz. Misol uchun 2.5 ming, 3 ming puli borga. Qanchagacha berishimiz mumkin? 6 oy? 2 oy, 3 oy. 4 oygacha deng. 4 oygacha variantga mana sizlar uchun 2, 2.5 puli borga Matiz. Telefon nomeringizni aytib bering, bo'ldi. 91. 91 kodi bilan 181. 181.
47-67. Aka bozoringiz bersin. Rahmat. Sog' bo'ling. Vodiy media kanal muxlislari Nexia 1 yana bitta 2006-yilda ishlab chiqarilgan Kraska 52-50 dedi. Demak, balondan ko'rsataylik. Birinchi o'rinda hadoylari haqida ma'lumotlarni so'rab oldim. Xullas, mashina haqida ancha-muncha ma'lumotlarni so'rab oldim. Esimdan chiqib qolmaganini aytaman. Hadoylarni yaxshi dedi. Motor biroz xot yo'q dedi. Sonus Trambler va akkumulyator holatini ko'ring o'zingiz. E gidravlika metan mana 2006 dedik, mana 2006. Mana do'stlar, Nexia 1. Hadoylarni yaxshi dedik, to'g'ri. Xo'p. Demak, avtomashinamiz ichki holatlarini ham tanishtirib o'tamiz sizlar bilan. Ko'rsatamiz. Chexollarning holati, chexol mana bor, polik bor, yurganini ko'rsatamizki 335 ming. Audi sistema mana holati. Katta-katta ikkita pioner kolonkasi bor. Avtomashinaning orqasini ochamizda. To'g'a, bekitib qo'yurasiz eshigini. Metan temir mishiq to'g'a? Kapron. Bo'ldi. Ha, shumka bo'lgan ekan, demak. Mashina polni shumka. Zapas yo'qmi, to'g'a? Yo'q, zapas bo'lmadi. Xo'p, bo'ladi. Aha. Demak, mo'ljalga yaqinroq qilib aytamiz. Xaridorlarga yetkazib yuboramiz va maqsad sotish tezda sotamiz. Nech pul? Ko'rding? Shu beramiz. Xo'p, bo'ladi. Variant qilib berasizmi, yo'qmi? Yo'q, variantga bank qilib berishingiz mumkin. Bo'ldi. 4000 kami bor, bank orqali unaqa berishimiz mumkin variant. Telefon nomeringizni aytsangiz bo'ldi. 99 kodi bilan 974 97 66. Sog' bo'ling. Hurmatli do'stlar, Nexia 1 so'raganlar uchun yana bitta Nexia 1 avtomashina. Yili 96 ekan. Endi buni Kraska bo'lgandir tashqari polni. Xo'p, koreyski variant ekan-da bu. Motorini rasvot qanaqa ekan? Motor rasvoti yo'q. Motor rasvoti yo'q, xo'p. Demak, Sons Rambler ekan, mana akkumulyator. Atlant Trasso ekan bu. Metan temirmaki? Yo'q, Kapron. Xo'p. Uzoqroqdan ko'rsatamiz. Hurmatli do'stlar. Ana to'g. Balon holati normal. Hadoylarni yaxshi dedi. Rasvot qilmaydigan mashina dedi. Xullas, oladi. Rasvot qilinmaydi dedi. Ha, demak 413 ming. Chexol bor mana do'stlar. Chexol polik bor. Audio sistema ishlaydi dedilar. Mana orqalarini ko'ring. Mana. Demak, zo'rroq olamiz. Kapron dedi. Kapron. Zapaska balon mana. Endi aka buni ham yo'lda qilib aytib tezroq sotib olinglar aka. 3700 dan naqd puli bor. Ana 3700 kami bor ekan, 2000 puli borga 6 oygacha variantga Nexia 1 sizlar uchun muntazir. Telefon nomeringizni aytib bersangiz bo'ladi. 90lik kodi bilan 750 0428. 0428 bozoringiz bersin. Hurmatli do'stlar, Nexia 1 so'raganlar uchun Nexia 1 avtomashinasi ma'lumotlarini yetkazamiz. Avtomashinaning kraska toza deyilgan, mana bu oldilari, kapotlari donaqalar o'chib ketdi. Yili 2007-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Sons Rambler, motorda rasxot yo'q deyilgan, lyuks konditsioner, akkumulyator holatini ko'rib turibsiz, yangi gidravlika va temir metan, to'g'rimi? Xo'p, bo'ladi. Demak, mana shu tomondan ko'rsatamiz. Sizlar uchun qadrdon do'stlar. Balonlarning holatlarini ko'ringlar. Balonning holati yaxshi, yomon emas, o'rtacha. Hadoy qanaqa aka? Mashinani qancha yurdi dedik? Yurgani 450 ming ekan. Mana chexol polik ko'ringlar. Mana chexol bor, polik bor. Nimasi bor?
Ha? Kalp bilan ochamiz. Polvon, qalaysiz? Bir qo'l mashina. Yillar nechchi? 2007. Bunichi? 5200. Pollarni ko'ringlar, ana zapaslar qolgan. Qasqasi yo'q. 2700. Temir gazlari bor. Temir metan. Yopamiz. Tamom. Polvon, qo'lingizni qo'yormang. Endi aka keling. Bir siz bilan maslahatlashaylik. Siz eng ko'p mashina sotadigan insonlardansiz. Qimmat aytmay, bo'larini aytib, har dollar qochirolmay, tezroq sotib. Kamini ham qilib berasiz. Ozgincha chut-chut-chut. 4800 ozgincha kami bor mana sizlar uchun. Yaxshi Nexia. Telefon nomeringiz 91 kodi bilan 349 4254. Bozorga bersin. Nomer bor, to'xtang, varianti bormi yo'qmi? Yo, varianti yo'q. Yo'q, umuman. Pichimi chiqib berarsiz. Endi 10-15 kun bo'lsa. Bir oygacha nari borsa. Nari borsa bir oygacha qilib berasiz. Pichi yetmaganda. Xo'p, narigi nomerni ham aytasiz. 90lik kodi bilan 750 0428. Bozorga bersin. Hurmatli do'stlar, iltimoslaringa binoan Nexia so'raganlarning iltimosiga binoan 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinamizni kraskalari qayerdan qaytgacha? Oldi krilda bor, orqa krilda bor. Oldi va orqa krilda. Ikkalasi ham o'y tomondami? Yo'q, ikkalasi o'y tomonda. Oldi. Oldi va orqa krilda, ichiga o'tmagan. Xo'p. Motor rasxoti qilinish kerakmi yo'qmi? Moyishi bo'ldi, xo'p. Sezon akkumulyator holati yaxshi, gidravlika i temir metan. 2009 dedik, mana ko'rsatib qo'yaman. 2009. Mana do'stlar. Uzoqroqdan ko'rsatamiz, chiroyli qilib. Vodiy media kanali muxlislari. Balonni holati yaxshi. Hadoylar qanaqaki? Hadoylar o'xshi. Hada o'ylari o'xshiz zo'r, xo'p. Yurganichi? 320. Yurgani 320 ming yuribdi, xo'p, mana. Chexol to'qilmagan, o'ziniki turibdi. Polik bor, Lelioning polik bor, mana. Panasonic, magnitofon. Mana orqalarini ko'ringlar. Orqalar holatlari yaxshi, a'lo darajada. Yo'qlarini ko'ringlar. Orqasini ham ochib qo'yamiz, kapotni va ko'rsatamiz. Kimi 9 dedik. Yusali temir metan. Zapas baloni yo'q ekan, ha? Bo'ldi, qimmat aytmaymiz-da, mo'jalga yaqinroq qilib aytib sotamiz. Vodiy media, assalomu alaykum. Demak, 5000 ozgincha kam bor, 4.5 ga bermayapsiz. Variant qilib berasizmi yo naqd kam? $1000 nari beri yetmasa, bir oygacha berishingiz mumkinmi? 10-15 kungacha bo'lar ekan. Xo'p. 5000 kam bor Nexia 2 sizlar uchun. Telefon nomer? 94 kodi bilan 172 1372. Ismingiz nima aka? Sog' bo'ling, bozorga bersin. Hurmatli do'stlar, mana yana sizlar uchun Nexia 2. Yili necha dedik? 15. 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi? Hech qaysi yo'q. Top toza Nexia ana sizlar uchun. Tog'a bu kimi? Siz olib sotarmisiz yo o'zingiznikimi? O'zingizniki. Xo'p bo'ladi. Demak, 2015 mana do'stlar, 2015 luks konditsioner Delcor, gidravlika, motorda rasxoti yo'q. Sons gibrid. Metan qanaqa? Temir? Temir. Xo'p bo'ladi. Mana uzoqroqdan chiroyliroq qilib ko'rsatay. Oshiq holatda. Xo'p. Yopamiz. Yopamiz va qani. O'z yopmang. Ana. Tog'a, qancha yurdi mashinamiz? 97 ming. Mana balonni holatini ko'rdingiz. Yurgani avtomashinani yurgani 97 ming ekan. Xo'p bo'ladi. Mana bu yoq. Demak, chexol to'qilmagan, o'zinikida turibdi. Polik tashlangan. Yurgani 97 ming dedik. Ana g'ishi sistema bilan ko'ring.
Bu hafta maşina hem albette iyi gelseden. Xudo xohlasa Chust maşina bozorida ko'proq egasidan ko'rsatishga harakat qilmoqdaman. Mana. Agar sotilgan avtomashinalar ko'rinsa, sotilgan avtomashinalarni ham chiroyli qilib ko'rsataman xudo xohlasa. Mana na zang bor, na yoriq bor. Zapaska baloni ham bor. Tog'a qani? Tog'a! Qani, keling. Dokument o'zim nomimda dediz, ha? Endi bundoq qilamiz-da. Davrinsan beraveradi, oformitan beraveradi. Xo'p bo'ladi. Xohlasa generalni oladi, xohlasa o'zining nomiga o'tkazib oladi. Endi tog'a, qimmat aytmaymiz. Qimmat aytib xaridorni qochirib yuborib, betdan 1 oy 4 hafta mana shu yerda turgandan, yo'lida qilib aytib, bugunoq sotganimiz ma'qul. 74 kami bor, ozgina o'tib beramiz. 7400 kami bor. Variant qilib beraverasizmi? 1000, 1500 yetmagan 1 oy nari berigacha, ha? Ozga bermaymiz. Katta summaga emas-u, lekin ozgincha yetmaganiga mayli beraveramiz, deyapti. Bo'ldi, tog'a, telefon nomeringizni aytib berasiz, bo'ldi. 91 kodi bilan 367 367 to'g'ri aytdingiz. O'z nomeringizmi? Ismingizmi? Do'stxon Domla. Sog' bo'ling. Bozor bersin. Hurmatli obunachilar, mokri asfalt rangdagi Nexiki so'raganlarning iltimoslariga binoan 2015-yilda ishlab chiqarilgan kraska toza Nexiki avtomashinani ma'lumotlarini ko'rsatamiz, cho'mka qilgan holatda. Yurgani avtomashinani qancha dedik? 15.5 ming yurgani 15.5 ming ekan xolos. Yili 15. Demak, rasxod umuman bo'lmaydi. Lyuks konteyner ishlamoqda, Delcor akkumulyator va gidravlika. Metan temir aka? Metan temirmi? Temir. Xo'p, bo'ladi. Qo'lganiga 2 oy bo'ldi. Xo'p, mana yopib ko'rsatamiz. Yaxshi Nexia 2 so'raganlar uchun yaxshisi mana. Ana. Demak, mana ko'ringlar, yurgani 15 ming hisoblaymiz, 15.5 ming deyapti. Chexol yo'q, o'zining holatida turibdi. Salon mana. Polik bor, tashlangan, 15 ming dedik. Va audio tizimani holatini ko'ring, mana barchasi. Mana, orqalarda salafanlar bilan turibdi ekan. Demak, avtomashina orqasini ochamiz. Ko'rsatamiz. Mana. Yashirasan nigohlaring. Yuzdalik. Go'zal ko'zing qaroqlaring. Menga so'nggi so'z aytolmay qaltiraydi dudoqlaring. Ayta qolgin yashirma, bo'ldi dardim oshirma, saqlab faryodlaringni daryo qilib toshirma. Mana do'stlar, Nexiki. Aka, buni qani nech pul dedi o'zi? Ha, 7000 ga bermadim dedingiz. Hozir 7000 qilishibdi, berilmadi. 7.5 ming kami bor dedingiz. Variant qilib berasizmi aka? Yo'q, naqdsiz. Dokument o'z nomingizdami? Qanaqa? O'z nomingizda. Xo'p, bo'ladi. Bir qo'l Nexia 2 so'raganlar uchun 2015 kraska toza, lyuks konteynerli, metan qo'yilgan. Bilas, chotki. 15 ming yurgan Nexia 2. Telefon nomeringizni aytib bersangiz bo'ldi. 7.5 ming kami bor, 7 mingga berilmagan. Variant yo'q dedi. Aytaverasiz. 97 kodi bilan 733 3420 ismingiz? Shermanjon. Sog' bo'ling, bozor bersan aka. Rahmat. Hurmatli do'stlar, ana endi Nexia deyman, Damas bir so'raganlar uchun 2000 dediga yilini. 2001. Xo'p. 2001 bo'lsa, kraskalar polni, bo'yam tashqarlari suyib butunmi mashinada? Xo'p, dokument qanaqa? Dokument. O'zingizlar nomlaringizmi? Xo'p, bo'ladi. Hadoylarichi mashinani? Joyida. Balonni holatini ko'rdingiz. Demak, mosta ovoz bormi yo'qmi aka? Mosta ovoz yo'q. Motorni rasxoti? Motorni rasxoti. Yo'q, gram rasxoti yo'q. Xo'p. Demak, umumiy qilib aytganda mashinada chiqim yo'q ekan. Chexolni ko'rdingiz. Leluning Polik.
Demak, audio sistema ko'rib turibsiz. Xo'p bo'ladi. 368 000 ko'rsatdi bu yoq. Yuqorida mapdan ko'rsataman. Pioneer 2 katta kolonkadan bor. Pioneer magnitofon, mapda barchasi bor. Mashinaning holatini aytayapman. Mana. Karobka 5 talik. Karobka 5 talik bo'ldi. Ana. Metani bor. Bo'ldi. Mana bir uzoqroqdan ko'rsatamiz do'stlar. Mana. Aka, narxini aytsak bo'ldi. Qimmat aytib yuborib sota olmagandan mo'jalda aytaylik, tezroq sotaylik. 37.38. 2001 dedik-ku. 37 milliondan ham chiqib o'tib beraverasiz. Ozgincha. Sal o'tingda aka. Chiqchi. Bu bo'larmi bu? Hammayoq joyida. Bo'ldi, variant qilib berasmi yo'qmi? Variant yo'q. Variant yo'q, naqd pul. Bo'ldi. Telefon nomeringizni aytsangiz bo'ldi. 37 million bo'lar ekan. 94 kodi bilan 171 34 46. To'g'ri aytdimmi? Ismingiz nima aka? Nodirbek aka, qayerdansiz? Sog' bo'ling. Hurmatli do'stlar, qadrdon obunachilar, 2016 yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinamizning kraskasi toza dedingiz. Demak, mashinamiz qancha yurdi? 4-5 yil. Balonni holatini ko'ring, qadoylari qanaqa? Mosta ovoz, korobkalari? Yaxshi. Xo'p bo'ladi. Demak, mana chixol. Chiroyli, to'qilgan. Folik bor. Yurgani 40 ming xolosmi bu? 40 ming ekan. O'z nomingizda olib sotaraman sizmi? Yaxshi. Bugun haqiqatan ham do'stlar, niyat qilib kelgandim, imkon boricha Vodiy media kanali muxlislari uchun ko'proq olib sotarlardan ko'ra egalaridan ko'proq chiqaraman deb niyat qilib kelgandim. Yaxshi niyat yarim davlat deyishadi. Mana bugun va'daga binoan, niyatga binoan, xudo xohlasa chiroyli qilib ko'proq egalardan olmoqdaman. Demak, mo'jalga yaqinroq qilib aytamiz, tezda sotamiz. Nech bilaki? 7000 kam bor. Qanchaga bermadingiz? Kelishamiz. Xo'p, 7000 kami bor. Kelishiladi. Variant qilib berasmi yo'qmi aka? Misol uchun, agar 1-1.5 ming yetmasa, bir oy nari berigacha berishingiz mumkin. Katta katta summa, uzoq muddatga emas. Ozgincha yetmagan beriladi. 7000 kami bor. 2016 40 ming yurgan kraska toza, metani bor. Egasidan Damas. Telefon nomeringiz 99 kodi bilan 511 7731. Aka, ismingiz nima? Qayerdansiz? Chustdan. Jahongir aka, Chustdan. Sog' bo'ling. Mana qadrli do'stlar, endi navbat Damas so'raganlar uchun Damas avtomashinasini syomka qilish navbati ham yetib keldi. Demak, 2015-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinamiz qaymoq rangdagi. Qayerda dedingiz? Kapalakda. Kapalakda? Kraska. Xo'p, qolgan joy tozami? Toza. Xo'p bo'ladi. Bitta kraska mana shu kapalakda o'zida ekan, qolgan joy toza ekan. Mana 100 ming. 100 ming? Xo'p. Grip tekis ketdi do'stlar, kecha kechki payt. Abetda ko'chaga chiqqanman. Abetda havo yaxshi edi. Kechki payt yo'qqa chiqqan ekanman. Sovuq tushib ketib, girdagi qopdi. Demak, chixol yo'q, polik tashlangan. Yurgani 100 ming dedik, 102 ming. Panaldi sistema. Demak, general ne dedingizmi? O'zimdan. Xo'p bo'ladi. Avtomobillar ham 2 ta. Orqa 4 ta. Nima? Ha, gap yo'q. Qo'shimcha unaqalar qo'yilganmi? Zo'r gap yo'q. Demak, general ne dedingiz? Qimmat aytmaymiz, mo'jalga yaqinroq qilib aytib tezroq sotaylik. 6.5 dedi-yu akam. 6800. Ha, 6700 kami bor. Qanchaga bermadik? 63 taga bermadik. Bo'ldi, variant qilib beramizmi yo'qmi? Faqat naqdga. 2015 100 ming yurgan metani bor. 6700 kam bor ekan. Telefon nomeringiz 99 kodi bilan 894 894 26 26
24 sağ olun. Qadirdon do'stlar, gaz 50 so'raganlarning iltimoslariga binoan Chust mashina bozorida egasidan sizlar uchun gaz 50 avtomashinasini ma'lumotlarini yetkazamiz. Popti mashina. Poptiki. Popdan ekan egasi. 1990-yilda ishlab chiqarilgan avtomashinani balonlarning holati bilan ko'rsatamiz. Birinchi bo'lib holat o'rtacha. Eski emas, yap yangi emas. Demak, aga keng o'zingiz ochib bering mana. Motorning rasxoti qanaqa? Motor yaxshi. Rasxot yo'qmi? Yo'q. Rasxot yo'q. Nomiga gazligini hisobiga o'zmos. Ata yevormaga. Aha, bo'ldi. Oldini yopishingiz mumkin. Demak, mana do'stlar, gaz 53. Ana balonni ko'rsatdim, ko'rdingiz. Motorda rasxoti yo'q. Ozguncha ayki xulayotdi ekan u. Yopdik. Manzaga uxlayotdi ekan bir kishi. 1 2 3 4 5 ta. Ha, mana bu holatlarni ko'rsatamiz. Mana 5 ta metan. Mana orqa balonlari. Ag'daradi. Bo'ldi, xo'p. Demak, dokument kimning nomida? O'z nomingizda. Mana bu yoqdan ham ko'rsatamiz. Ishlab turgan holat. Xullas, mashinaga sarf qilmasdan pul topishimiz mumkin. Nomimizga o'tkazdirib. Ha, qanaqa dedingiz boya aytgan gaplaringiz? Mana gaz balon 22-yilgacha. Ha, gaz balon срок 22-gacha. Mana 1 yil 20-gacha ispitaniya qilingan. Ha, xo'p. Demak, mo'jjalga yaqinroq qilib aytamiz, xaridorlarni qochirolmaydigan narx aytaylik, tezroq hisoblaylik. 45 million kami bor. Qanchaga 40 millionga bermadim dedingiz? Xo'p bo'ladi. 40 bilan 45 o'rtasida ketyapti ekan million. Dokumentlar xullas attido, chotki hammasi. Telefon nomeringizni aytib bersangiz bo'ldi aka. 94. 94 kodi bilan 502 502 85 16. Ismingiz nima aka? Bekmahammad. Popdansiz? Popdan. Popda stansiyasidan. Sog' bo'ling. Rahmat. Tog'a buni. Hurmatli do'stlar, Isuzu so'raganlar uchun g'ish tashiydigan ekan. Xohlasangiz shag'al tashiysiz, xohlasangiz g'ish tashiysiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Isuzu avtomashinani chiroyli qilib ko'rsatamiz. Tog'a, bu mashina qancha yurdi? Mashinamiz qancha yurdi? 76. Balonlari yaxshi. 76 ming yurdi xolosmi? Chotki 2009. Mana salonlarni ko'ringlar, polik bor. Endi mana bu yoqni ko'rsatamiz. Adi sistema bor ekan. Bularda konditsioner yo'q-a, tog'a? Ha? Konditsioner yo'q-a? Yo'q. Xo'p, konditsioner yo'q. Motorning rasxoti qanaqa? Yo'q. Umuman yo'q. Yo'q, vobshem. Aniq. Diski yo'q bunda. Diskasi yo'q, zapaskasi. Mana. Nech 4 ta metani bormi? 4 ta. 100 talikdan, ha? 100 talik. Bu ishxona manuli ulanib netib u narsa bo'lmaganmi? To'rtta metani bor, balonlarning holatlari yaxshi. Ana, men o'zimni ko'rinmadi. Mana Isuzu. Ana do'stlar. Xullas, yorug' boriq. Ramalar usulib netib u narsa bo'lmagan yap yangi holatda turibdi. Chotki. Qani tog'a? Mo'jjalga yaqinroq qilib aytib, xaridorlar ketkizib yormasdan tezroq sotaylik. Sotish 32 cha kam bor. Voy, 32 mingmi? Ha, bo'ldi, 32 ming kam bor. Qanchaga bermadingiz? Bundan aytib. Aytib ko'r. Kam bo'ldi chipcha. Bu variant qilib berasmi yo'qmi? Yo'q, variant yo'q. Umuman-a? Bo'ldi, xo'p, 32 ming kam bor. Telefon nomeringiz aytsangiz bo'ldi. 91. 91lik 365 8409. 365 8409. Ismingiz nima tog'a? Hurmatli. Hurmatli tog'a, qayerdansiz? Chustozidan. Bozor bersin, sog' bo'ling.